Yetib keldilar, ha? Yetib keldi. Farg'onada. Dilshod akam gapiradi hozir. Xullas, mana qaranglar, oxiri men aralashmasam bo'lmaydiganga o'xshadi. Mana o'qib chiqdim, zimdan kuzatib bordim. O'zi nima qilmoqchi bo'ldinglar o'zi? Men tushunmadim shu narsaga. Murod, so'rayman. Ya, Dilshod aka, bitta mana to'g'risini aytishsa, mana kommentlarga yozishdi-yu, piyarlaring jonga tegdi. Mashinada o'qib vordilaring, cho'zib vordilaring yozishdi-yu. Xuddi shunaqa hali karantinda, undan oldin ana ikkita san'atkorlarni bir-biriga qilgan piyari bizani ham shunaqa jonimizga tegan edi. Maqsad bitta bo'lgan, shu odamlarni piyardan ko'nglini qoldirish. Qancha piyardan qoldi. Yana kimdir urushib video chiqarsa 100% bu ham piyar. Deysan, bundoq qolsa, sen bundoq qolsan deganligi ishonmaydi. Hammasi piyar o'rtoqlar. Bu bizaniki chista prikolli versiya. Yosh bola ham bir aytgandir. Farg'onadan 5 soat yetib keladi. Sekin yurganda. 7 kunda keldi. Voy, qizig'i ko'chada pasyonga qilyapman. O'sha joyiga kadrga kirib kelayotgan. Ya, endi haqiqiy muxlislarimiz buni bilib turishdi. Bizlar yaxshi biladigan muxlislar. Endi bu yerda asl maqsad o'zi shogirdlar ustozini hali nima deydi, hurmat qilish masalasi ko'tarilgan. Undan tashqari mashqa narsalar bo'ladigan bo'lsa bitta yosh katta inson bor, o'rtada turib hamma narsani hal qilib beradigan. Mana mana shu narsalarni olib chiqish kerak. Oilasini va Leboy janjal o'zi rostakam janjal bo'lsa hech qachon nimaydi, internetga qo'yib qolmaydi. Orqada Sadiya aka turibdimi yo'q Qobil aka siyomga qilib turganmiza kerak ham bo'lganda. Javoblari ham bo'ldi. Havas ijod hammasi hazil endi. Yangi ijodga keladigan bo'lsa 25 dekabr kuni onlayn konsert. Onlayn konsert. Bo'ldi. Bitta narsa shu muxlislarimizda bitta gap aylanib yuribdi. YouTube'ga qo'yadi-yu, disk chiqadi-yu degan gaplar aylanib yuribdi. Hech qanaqa YouTube'ga qo'yilmaydi, hech qanaqa disk chiqmaydi. Faqat bir kun. Endi qo'yildi. Faqat bir kun. Allah D D I N. Ikkita L, ikkita D. A L L A D N I I nuqtasiz TV. TV. Play Market'dan skechat qilasizlar, shuna 50 ming so'm to'lab konsertni mazza qilib ko'rib o'tirishingiz mumkin. Play Market store bor. Konsertga borishdan ham arzon qulay yo'li bo'lgan. Hamma narsadan arzon. Taksiga ham 50 ming kelib, mana qo'ldan palon pul bo'ldi. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Ayniqsa chetda yurgan hamma yurtdoshlarimizga bemalol oson. Xudo xolasa ijod qaynab turgan paytda sizlarga shu videoni qo'yamiz. Ega yomoni bo'ldi lekin. Xudo xolasiz. Birinchi qatorda, hamma birinchi qatorda. Davayti, gazini bosinglar. Ko'ringlar, ko'ringlar. 25 dekabr 20:00 da bo'ldi endi. Bitta yetildi. Bo'ldi. Bu hoziroq. Bu to'g'ri endi. Siz bitta bashoralashmang. Bu o'zini kamera, shu to'g'ri kamera. Bu o'zini patpishinglar.